O'zbekistonda xususiy tadbirkorlar 2019-yildan boshlab qurilish materiallari sota olmaydi. Bundan tashqari, xalq orasida Akfa romlari nomi bilan mashhur alyuminiy profildan rom, deraza va eshiklar yasay olmaydi. Oilasini tebratayotgan xususiy tadbirkorlar endi ilojsizlikdan Rossiyaga migrant bo'lib ketadimi? Demak, Vazirlar Mahkamasi tomonidan 22 oktyabr kuni qabul qilingan qarorga ko'ra, O'zbekistondagi yakka tartibda tadbirkorlik qiluvchilar shu vaqtgacha imtiyoz sifatida talqin qilingan bir necha huquqlardan mahrum bo'ladi. Xususiy tadbirkorlarga qurilish materiallari, jumladan sement, shifer, yog'och va yog'och mahsulotlari sotilishiga taqiq joriy etilmoqda. Ikkinchidan, tovarlarni import qilish va keyinchalik ularni sotishga cheklov kiritiladi. Xususiy tadbirkorlar olib kirayotgan tovarlarning narxi bir oyda 5000 AQSh dollaridan oshmasligi kerak. Uchinchidan, alyuminiy profildan eshik, deraza va boshqa buyumlar tayyorlash, avtotransport vositalarini yuvish, salon tozalash va pishloqdan mahsulotlar tayyorlash hamda sotish taqiqlanadi. Bu faoliyatlarni amalga oshirish uchun tadbirkor yuridik shaxs bo'lishi talabi qo'yilmoqda. Hukumat bu taqiqlarni nima sababdan joriy qilayotganiga izoh bermagan. Tadbirkorlar bu o'zgarishni ikki xil kutib oldi. Qarorni ijobiy baholayotganlarga ko'ra, shu yo'l bilan davlatga soliq tushumi ortadi. Qarordan qurilish materiallarining narxi tushishi ham mumkin, deydi tadbirkorlardan biri. Unga ko'ra, hukumat bu qaror bilan yakka tadbirkorlarning imkoniyatini cheklayotgani bilan boshqa qarorlar bilan birga yuridik shaxslarga keng va teng imkoniyat yaratyapti. Masalan, ulgurji savdo qilish uchun shartlar yengillashtirildi. Bu qurilish materiallarini chetdan olib kelishga boshqalarga ham teng imkoniyat yaratilishiga olib keldi. Qurilish mollari sotayotgan tadbirkorlar kichik pul aylantirmaydi. Endi ular yuridik shaxs bo'lib, yanada kengroq imkoniyatlarga ega bo'ladi, deydi ulardan biri. Biroq ushbu o'zgarishlardan alyuminiydan eshik rom yasab sotadigan xususiy tadbirkorlar xursand emas. BBC ularning bir nechtasi bilan gaplashdi. Bu faoliyat bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar hukumat qo'yayotgan taqiqdan xabari yo'qligini aytishdi. Agar akvachilik bilan shug'ullanish faqat firmalarga o'tadigan bo'lsa, bu sohadagi ko'pchilik qiynalib qoladi. Bizda yuridik shaxs sifatida tashkilot ochish uchun bilim va tajriba yo'q. Men bilgan akvachilarning aksariyati xususiy tadbirkor. Agar endi bizga ishlashni taqiqlasa, Rossiya yo Qozog'istonga ish izlab ketishimizga to'g'ri keladi, deydi Toshkentdagi xususiy tadbirkorlardan biri. Demak, yakka tadbirkorlik turi 3-5 kishidan iborat odamlar uchun juda ham yaxshi imkoniyat ekanligi aytiladi. Foyda uncha katta bo'lmaganligi uchun davlatga kam soliq to'lanadi. Soliqdan tashqari pensiya jamg'armasi uchun har oy eng kam ish haqi miqdorida pul o'tkazilib turiladi. Yuridik shaxs bo'lish uchun tadbirkorning alohida ofisi bo'lishi kerakligi aytiladi. Undan tashqari katta pul aylangani va hujjat ishlari bois hisobchiga ham ehtiyoj paydo bo'ladi. Yuridik shaxs bo'lgan tadbirkorlar daromaddan hozircha 5% soliq to'lab kelishmoqda.